2004 yılda işte çıkarılgan kelimeni. Yana bitti damas var bu. Ötken baba 47 4700 bahak egen bir geyiz yok. Ben akilerim şu yurda. Hop 99 yılda işte çıkarılgan. Damas var bu soru genkelerimizde. Kuzubi 22. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazinda zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro avtozavodskoy, Sankt-Peterburg, Senoy plosh, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif 2005 az obunachilar mana yana bitta labo, Damas labo. Buni ham tepasida bagaji bor. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Anjon bozoridamiz. Damas labolardan so'ragan kelamizga faqatgina Damas labolardan ko'rsatyapmiz. Like bosib, kanalga obuna o'tirsalaring bo'ldi. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga qo'l tashlashyapti. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Rastamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. Obunachilar barchaga assalomu alaykum. Albatta Labo bozordamiz, quyosh endi chiqdi Anjon bozordamiz. Bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Mana akalarim shu yerda. Xo'p, 99-yilda ishlab chiqargan Damas Labo so'ragan akalarimizga kuzubi 22. O'zi yili 99. Bo'ldi. Yangi zamin kuzubi bosilgan ekan. Kraskasi toza, metan qo'yilgan, risol qo'shtirilgan. Balon o'rtalik, metani bor mana. Oldi baloni yangi, ha? Bo'ldi. Kraska tozami? Qo'linglari, chexollari bari bor ekan. Magnitofon 268 000 tabloda yurgan. I tepasida bagaji ham bor. Tentga ruxsat olib qo'yilganmi aka? Tentga ruxsati yo'q. 65 talikda 220-230 shunar atrofda yuraveradi aka. Ha tuzi kuzib yangi faqat bitta motorni o'zi nima bo'ladimi shuni? Motorni ham zo'r, mos karokada. Motorni ham remont qilib qo'ygansiz aka? Hamma yo'q edi. Motorni ham remont qilib qo'yilgan aka mana. Tablolar ham yangini 2000. Ha o'sha yangicha vipskadagi tablodan qo'yib qo'yish mana. Taglari yaxshi. Xadavoylari, korobka, motor, zadimos ham yo'q joyda. Nech pul? 6000 dollardan shu beriladi akalar mana. Tayyor. Tenti bormi do'z buni? Yo'q, yo'q, tenti. Mana shu holatda. Tent yo'q mana shu holatda. Kelishtirib beriladi. Ichib ketmasa kutib ham beraverasiz. Bank qanaqa buni? Bank ham qila olamizmi? Bank ham bo'lar. Telefon nomeringiz? 93 lik. 052. 41-46. Tent ko'rsatib olib qo'ydim dedingiz-a? Yo'q. Ha, tentga o'tadi. O'tqizib turganda tentga ruxsat olib ketaveradi. Mana azobunachilar aloqaga chiqib, bemalol kelishib olsangiz bo'ladi. Metani bor, benzinga yuradimi? Yo'q, benzinga gaz qo'yib yuradi. Nima qo'ysa? Gaz qo'yib yuradi. Ha, benzin bak yo'qmi buni? Bor, olib qo'yishgan. Ha. Olib qo'yishgan. Bo'ldi aka. Borda iye aka. Necha yili buni? 2005 az obunachilar mana yana bitta Labo, Damas Labo. Buni ham tepasida bagaji bor edan. Yangi kuzubmi bu aka, bu ham nimami? Kesib qilingan ekan akalar. Bortlar yangi bo'lgan. Ko'ryapsizlar, konteyner bortdan yasalgan. Bu yog'i ipirus. Benzin nasos bor, demak benzin yuradimi aka? Yurishsa bo'ladi, metani bor, risol qo'shtirilgan mana holati. Yangi borta bu. Borti yangi akalar mana. Balonlari yaxshi akalar mana. 5-kasi yetib qo'yibsiz. Polliga chexoli bari bor akalar. Kamchiligi yo'q. Magnitofonlarigacha bor akalar mana. Hamma yo'q, yaxshi. Zadimos yaxshi aka, ha, eng qizig'i. Motor qilmaydi olgandan keyin. Balon almashtirmaydi ekan, balonlari yaxshi ekan. Tentga ruxsat olinganmi aka? Tentga ruxsati ham bor, tent taqib bemalol yursangiz bo'ladi. Mana. Qancha endi aka? 5,5 dan o'tib beraman. 5,5 ming dollardan tushib berasiz, kami bor. Bozor qancha qildi? Birinchi bozormi? O'tgan bozorlar chiqmagan, ha? Yo'q, endi bo'ladi. Ha, bozor anaqa. Nechta bo'ladi atrofda chiqsin aka, oliy dog'odan. 5ta bo'lsa bo'ladi. 5 ta tepasi, 5 atrofda chiqaradi, kelishib olasiz. Telefon nomer? 99-lik 788 64-24. Bitta tent taqasi akalar bo'ldi. Benzinga yuradi aka? Nechta rasxod bu? 780-ga biz 100 mana endi 100 olamiz. Tayyorlab chiqqansiz mashinani. Benzin kuyib yuraveradi bemalol. Endi metan ham problema emas, endi mabodo demoqchimanda. Bo'ldi aka, bozor bersin. Nechi yil? 2004 yilda ishlab chiqargan azobunachilar.
Metan yangi qo'ydingizmi? Metallari bor akalar. Tamazlar bu. Moskaroblar, moskarobkasi yaxshi. Borti yangi qo'yilgan, ha? Taglari kontener ekan. Tentga ruxsat olinganmi? Tentga ruxsati bor deyapti mana. Mana. Mana azobunasi. Oh, nimani qo'ydi? Metan. Risor qo'shtirib qo'yilgan mana. Orqa dugolari ham turibdi. Mana. Ko'rishlaring mumkin. Motorlari ham qilingan ekan akalar mana. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana holatlar. Mana azobunachilar. Hech qanaqa rasport yo'q. Yangi qo'yib qo'yilgan metanigacha. Tentga ruxsat olinganmi aka bu? Tentga? Hamma yo'q bor. Tentga ruxsati ham bor. Tenti yo'q ha? Yo'q. Tenti yo'q. Motor qilinmaydi ha? Ha, motor. Nech pul narxi? 5300 ozroq kamroq. 5300 dollar. Ozroq kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor o'tgan bozor 40 ga turgan. 4700 baho qilgan, bergangiz yo'q. 4700 ga qo'shib sotiladi. Telefon nomer. 93lik. 158. 72 raqam chiqishaveradi. Keyin xuddi mashqalibda 2000-yili bor. Aha. 2000-yili bor. Uni narxi qancha? Uniki 5200. 5200. 2000-yil xuddi shunaqa ekan akalar. 5200 kami bor. Uni ham kelishtirib berasizmi? Moskarovka ham yo'q, yaxshi. Bo'l, tentga ruxsat bormi? Bor, bor. Tentga ruxsati ham bor ekan. Mana. Tanlab olasizlar akalar, qaysi biri kerak bo'lsa. Ha, unga boshqa nomer, ha? Telefon nomer 93lik 413 85 70 raqamlariga chiqishaveradi. Anjoliklar bo'lsa variantga ham beraveradi. Anjoliklar bo'lsa variantga ham berilaveradi. Bo'ldi aka, bozor bersin. 2010-yilda ishlab chiqarilgan azobunachilar mana. Damaslar bu ekan lekin. Benzin yuradimi aka? O'z benzindanmi, metani bor ekan. Metani bor, resurslari bo'shtirilgan. Bortlar zavodskoy, lekin bu yoqlari yasalgan. Ya'ni konteyner bortdan baquvvatlar bo'lish uchun qo'yilgan. Keling aka. Chuxonlari, pulilari, linumlar, it kolonkachasigacha bor mana. Magnitofonlar ishlaydi. Holati. Chuxonlari hamma yo'g'i bor. Faqat oliydagi odam yo'q xolos. Sotamiz. Chunkalar qoplangan qiroqlariga bemalol. Ko'rishlaring mumkin. Srochni sotiladi albatta. Pulilari, chifonlari, mana. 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 Magnitofonlari hamma yo'g'i bor ekanlar. Narxini kelishsalaring bo'ldi. Motor, korobka, zadimos hamma yo'q, yaxshimi aka? Nech pul narxi? 6000 dollar. Tush beriladi. Oldidan tush beriladi. Qancha qilishdi bozor? Aytoring, shunga qarab chiqishadi. Bemayman, biz o'taqmayman sizga. Benzinga, metanga yurar ekan. Trapan qo'yib olsa ham bo'ladi, ha? 5.5 tepasida beriladi. 5.5 tepasida. Telefon nomer? 33lik. 207 70 00. Yana qaysi? Bo'ldimi aka? Sizdami bu? Bu ham sizdan, ha? Buni yil necha? 2004-yilda ishlab chiqarilgan ekan mana. Yana bitta Damas'lar bu. Buni ham ko'rishlar mumkin. Zavodskoy bortlar qo'yilgan. Tunkalari qoplangan mana. Plus metani bor. Mana ko'ryapsizlar, dugalarigacha resor ham qo'shtirib qo'yilgan. Benzin bak turibdi, benzin nasos qo'yish kerakmi deymanda bu yo'lda. Metan yuribdi hozir. Bagaj bor tepasida mana. Chifonlari, pulilari, nimlari bor mana. Ko'rishlaring mumkin. Gaz balon nechi? Yangi mi? 2018. Balon almashtirmay qo'yadi ekan. Xo'p, tentga ruxsat olinganmi? Tentga ruxsati bormi? Tentga ruxsati bor. Tentga ham ruxsati bor. Motor Moskarovka zo'r. Motor Moskarovka zadimos. Ham yo'g'i yaxshi, ha? Qancha qilishdi aka bozor? Birinchi bozor. Hali narx bo'lgan yo'q. Nech pul puli bor chiqsin sizga? Bemani bezovta qilmasin. Aytoring. Buncha atrofida desangiz, o'shandan past chiqmaydi sizda ham. 5 tepasida. 5 tepasida. 5 pastda bo'lmaydi. Telefon nomeri aka, bumi?
33 lik. 011. 11. 11 rakamga chiqib turadi. Narginga ham, bunga ham, ikkoga ham bitta nomer, ha. Hozir zadimosda, korobkada, xadovoylarda ish yo'qmi ortiqcha? Xadovoylar qolganda motor bo'sh qolmoqda. Hamma yo'g'i joyida. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq o'sha chipchi yetmay qolsa, endi kutib berasiz aka, ha? Xo'p. 2009 az obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Damas Labo, benzinga yuradimi? Benzinga yuradi ekan akalar mana. Tunkasi qoplangan, chexoli bor, polilari bor, bari bor akalar. Magnitofonigacha bor mana. Srochni sotiladi mana. Bu ham. Tanlash imkoniyatingiz bor. Shunki ham bo'lganmi? Shunki ham? Ha, shunki ham. Benzingacha mana. Yengil kosmetika. Bo'ldi. Tentga ruxsat olinganmi? Ha, bor, ruxsatlari bor. Tentga ham ruxsati bor akalar mana. Motor muz korobka bor. Motor muz korobka. Yaxshi, magnitofonlari bor akalar mana. Benzinga ham, gazga ham, propanga ham qo'ysa yuraveradi, ha? Yetalasa ham yuradi. Itarsa yuradi, ko'ring aka. Mana. Tayyor, yangi bort qo'yib, tunkalargacha qoplab qo'yilgan akalar. Hech qanaqa rasxod qilmaysiz. Zadimos korobka hadovlari yaxshimi aka? To'g'ri. Nech pul? Puli? 6000 kami bor. 6000 dollar kami bor. Bozor qancha qildi aka? Aytoring aka, shunga qarab chiqishadi sizga. Hozir 3000 puli bor ham, sizni bemani besa taqmaydi. 57 58 ga beraman. 57 58? Ha, beraman. 57 58 ga beraman turib. 5.5 tepasida chiqayotganda xullas aka, 5.5 tepasida chiqaverasizlar akalar. Pilishmisin kelasiz olas, ozmoz yetmay qolsa kutib berasiz, ha? Telefon nomeringiz yo'qmi aka? Kelishasiz-da aka. Telefon nomeringiz 90. 90lik. 216 76 60 rakamga chiqish ura. Qayerdagi bu? Andijonda o'ziniki, shahardagi. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Nechi? 2005. Yangisi bosilganmi? 2005-yilda ishlab chiqarilgan arzo bunachilar Damas Labo so'ragan akalarimizga. Mana yana bitta Damas Labo. Buni ham ko'raverasizlar akalar. Bortlari zavodskoy bort qo'yilgan, restor qo'shtirilgan. Balo 12 mi aka? Ertalabdan beray aka. 12. Yaxshi ekan, ha? Tunkalar qoplab qo'yibsiz. Chexollari bor. Polilari, ilnumlari bor akalar mana. Magnitofonigacha bor mana. Ko'raverasizlar. Mashina qizdiryapsizmi aka? Benzinga yuradimi aka bu? Benzinga yuradimi? Benzinga yuradi. Tent ruxsat bormi? Tent bordli ruxsati bor, metani bor, resor qo'shtirilgan. Rama endi usulina bo'lgan bo'lishi kerak, adashmasam. Benzinga yuradi deyapti. Ha, usulina bo'lgan, ha? Nech tonna oladi? 1 tonna 200 soladi bemalol. 1 tonna 200 bemalol ko'taradi akalar buni. Mana. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Narxni kelishtirib beradi. Bozorda turib biz so'rayverasizlar qancha bo'lsa. Zadimos korobka motor hadovoylari yaxshimi aka? Tent yo'q, ha? Tentli bo'lmaydi. Yo, ruxsat bor, tent o'zi yo'q, ha? Bo'ldi. Qancha so'rayapsiz buni? Aka 5800 so'rayapsiz, 2500 puli bor, obunachilarga kecha qo'yib beramiz. 5800 so'rayapsiz. So'rayapsiz. Lekin 2500 puli borga kutib beraverasiz. Beraveramiz. Bo'laveradi mana akalar, 2500 dollarga. Damas minaman degan akalarimiz bor, mana aloqaga chiqaveringlar. Damas Labo. Tayyor pul topadigan mashina, qolganini kelishilgan muddatda, ya'ni sotilaveradi. Telefon nomeringiz 95 lik. 043. 13. 13 00 raqamiga aloqaga chiqishlar. Qayerdagi mashina? Aka, mashina Namangandagi ham, Bulog'ostonniki mashina. Andijonda o'ziniki? Andijonda o'ziniki. Siz generalnidasiz. Siz bilan bitta turadi. Bu ham bizdan aka. Bu ham mashinaga chiqaradi. Buni yili necha? 2008 azob obunachilar. Mana yana bitta Damas Labo so'ragan akalarimizga. Damas Labo, buni ham bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Zavodskoy bortlari bor akalar, 12 balonlar qo'yilgan, metani bor, resor qo'shtirib qo'yilgan, tunkalari qoplangan mana akalar. Tentga ruxsat bor-a bunda ham? Tentga ruxsati bor, chexoli, polligi bari bor. Mana nomlarigacha qo'yilgan. Magnitofonlarigacha bor akalar mana. Faqat bitta usta bilan kelasizlar, motori, kuzov qanday o'n tekshirib olasizlar akalar. Endi iloji bo'lsa biz ham ko'rsatish harakatidaman. Mana. Qo'nchikasigacha bor. Sizning bo'lgan bu ham? Mana akalar. Bayoqda mashinaning aka? Mana.
Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilasizlar. Qo'da tuvormasin aka, uni skurdan chiqarib qo'ying. Aka, siz obunachilaringizga o'qa shunaqa beramiz. Hozir 2.5 ming pul olib turib, aka, qolganini gaplasha olamiz. 2.5 ming dollar puli borga, qolganini variant qilib beraverasiz. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Aziz obunachilar, buni ham aloqaga chiqarasizlar. Tan narxi 5800. Tan narxi. Kami bor, naqd pulga tushib berasiz. Naqd pulga tushib beramiz aka. Bo'ldi, telefon nomeri bunga ham. Bu ham asha 95lik 013 43 00 raqamiga chiqib turadi. Zadimos korobka, motor, qadovoylari hamma yo'qi yaxshi, ha? Bu ham bulobashiniki. Bu ham aka o'zimizda. Aziz obunachilar, aloqaga chiqib turasizlar mana. Mashinaning holati yaxshi. Suyaklari endi shunga bo'lmagan. Endi Damas-la bu yasalgan mashina mana. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilib kelish olsangiz bo'ladi. 2007 aziz obunachilar mana. Damasla bu bo'lish kerak, bu ham adashmasam zavodskiy burtlar qo'yilgan, zapaskasigacha bor. Nima bu, propanmi deyman? Propan shekilli bu. Ukalar qo'yib qo'yibdi mana akalarim. Endi keldi shekilli aka, endi qizdiryapsizmi? Endi ketdi aka. Bugun xudo xolasa faqat labular bo'ladi shekilli. Juda ham ko'p chiqqan. Çünkü qoplab qo'yilgan tayilga mana. Mana. Aka, mashina propandami? Propan. Ulilari, chiqollari bari bor. Magnitofonigacha bor akalar mana. Срочно sotiladi akalar bu yer. Arzonroq qilib beradi, narxini kelishib olsangiz bo'ladi. Benzinga yuradimi? Benzinga ham yuradi, motor qilmaydi, ha? O, ana buni qaranglar aka. Aptechka yo'q. Qana aptechkasi ham bor aka. Bankrat, pulich hamma yo'q bor. 11 gacha bor ekan-ya. Mana. Qancha so'rayapsiz aka buni? 6.5. Kami bor. Ha, bu yog'iga, bu yog'iga ham qo'yilgan ekan. Qancha qilishdi aka bozor buni? 57.5. Bermadingiz-a? Bu Damas-la bu. Usli na bo'lgan polni. Bir tonada ortib yuk ko'taraverar bemalol aka. Tentga ruxsat olinganmi? Tentga ruxsati ham bor. Telefon nomeringiz aka? 97lik 473 66 61 raqamga chiqishaveradi. Buni yili necha? 23ga 99. O'zi 99 akalar, zamin kuzi bosilgan. Hozirgi kuzupi 23 akalar. Ya'ni yangi mashina. Faqat shunda motor eski bo'ladi xolos akalar. Tunkalari qoplangan, qolgan joyi zavodskiy. Mana bu ham labona baloni. Resor qo'shtirib qo'yilgan. Aka, bu aytganchilik benzinga yuradimi? Yuradi-da benzinga. Bu ham yuradi-da. Bu yangi qilingan. Buchi? Buchi oldi bo'lgan motor. Motor qilib qo'yilgan buni ham mana. Ko'raverasizlar. Mana. Nima desiz? 99ga 2023 deyapti. Ha. Eshik ochilganda chiroqi bor, yonadi. Pulik ko'rsatib, oyog'ingizdan endi bemalol ko'rib o'tirsangiz bo'ladi. Mana tepalari. Yangi yildan keyin narx ancha tushib ketdi desam, mana ko'ryapsiz, savdo yo'q, bozorda mashina to'layotibdi. Bemalol savdo qilib, narxni tushirib sotib olsangiz bo'ladi. Iloji bo'lsa, narxlar sindirib berish harakatida bo'laman. Bitta like bosib, kanalga obuna olib turamiz akalar. Bosamiz. Benzinga ham yuradi. Ha, bunaqalari ham bormi aka? Ha, gap yo'q. Mana. Labochilar uchun akalar mana. Maxsus. Nech pul endi aka bu? 6.5 ming. Qancha? 6.5 ming. 6.5 ming dollar. Kami bor. Kraskasi toza. Akkumulyator, balonlar yangi qilib qo'yilgan. Akkumulyator, balonlari yangi qilib qo'yilgan. Faqat shunda motorni o'zi eski bo'lyaptimi? Buni eski, motorni qo'yilgan bu. Yangi qilib qo'yilgan. Lekin kuzov 23, to'g'rimi? Nech pul bo'lib qoldisin aka bunga? 6.5 dan tushib beramiz. Bank qila olamizmi bunga ham? Bilmayman, men bankga aralashmaganman. Ma'qul. Chap ketmay qolsachi. Kelishamiz uni ham. Telefon nomer bunga ham? 97lik 473 66 61 raqamga chiqishaveradi. Bu ham sizdanmi? Yo'q. Buni yili necha? 2007. Benzinga yuradi-na bu ham? Benzinga yuradi. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mana. Yana bitta Damas-la bu akalar. Rasa yukdan moslangan, pastakkina qilib tunkalari qoplangan mana, taglarini ko'rishlaringiz mumkin. Zavodskiy bort qo'yilgan mana. Yasalgan shekilli. Bu yasalganmi aka bort? Yasalgan. Yasalgan ekan, ha? Ha. Qilib qoldim men ham, ko'rmayman.
Çıkarları, bu yem kızdırılı yaptı. Kulileri, çikolları, barı bar. Bugün yer temetinde gelen etek yakıldım en can bazarıya. Tamamen de o da kaldır var amca da kalırsa. Hop, bana bu ne kadar? Labonun nümesi bora gire, maketleri yem bora gire. Satı bağlıydı o mecazlarımızı bu salakaya çıkıp benim alakil istelerim bunlar. Yumuşa balonlar, isim uzun iki radmoy. Labo balonla kok bölge. Bana bu yem soruşum satılar, bagajı bor. Albette. Boşuna utatırıp da gire. Kaç soru yaptı zaten bunu? 26 yarım. Bunu hem geliştirir biraz. Bankın hem de gelişirse kendi kıyken de çöp çekmezse kötü bir uğraş. Telefon numarayız yine. 97'lik. 473-66-61 rakamı gel. Alakaya çıkıp geliş olsaydı buladı. Bana tayyor labuğa gelir bana. Hala gel isterler bu alışıyız mümkün. İmkaniyetiyiz bu ara gelir bana. Hazır ki bunlarda rasmut yok mu? Yok, metanda benzinli yürüyordu. Bu yan, bu yan, bu yan. Haması. Ne telle var şimdi konuya tiz bora kemanı. Timki ruhsatlar bora? Timki ruhsatı var mı? Hamasını ki bora? Hop, bu oldu. 2005 ha? Damas labo. 2005 içinde işte çıkardık az oğun açılar. Damas labo. Kere eski moşten rengi yokuşat şu organ. Kepasını görüyorlar bana. Bu, ne bu tek güzel ki? Oğlum şuna kalın mı? Ha, gördüm. Bana. Tünkeleri koplayınca kalın tünkeler bu alege, yumuşak tünkeden bez. Yenge balon, akümülyatır, resor. Koşturup koyulurken bir tane bor. Benzin yürüyor mu ki bu? Benzin yürüyordu. Bir tek altı koteydi. Kızdırılı yaptı ne bu ya? Bana. Boşlara hamas kızdırılı yaptı ki. Metan, benzin hamas yürüyordu. Fakat oluydu kodum kere bulardı. Açın çekin. Motor karabkaları yakışı. Motor karabkası yakış mı ki? Aga motor yangi geldi geldi. Aha. Karabkalar yakışı, mustaz şimdi avaz var. Mustaz gibi avaz var ha? Doğru. Kaç soru yaptı sen de ki bunu? Endi ishonarli ustalardan bemalol oshxona mebellarini xarid qilishingiz mumkin. Zakazlar qabul qilinishni boshladi. Yangi yilga xudo xohlasa aksiyalar boshlandi. Xohlagan turdagi, xohlagan razmerdagi mebellarni yasab beriladi. Oshxonangizning holatiga qarab, rangiga qarab bemalol moslab yasashib beradi. Ustalarimiz ishlariga bemalol garantiya beradi. Dastlabkasi albatta kelishilgan holatda borib beriladi. Qancha? 5700 kami bor. Qancha qilishdi bozor? Birinchi bozor, narxi bo'lgan yo'q. Tushib berasiz narxidan ha. Chipchi yetmasa kutib beraverasiz, kelishib qolsangiz. Telefon nomeringiz. 98 98lik 570 40 30 raqamlariga aloqaga chaqirsizlar, aziz obunachilar, mana tayyor zavodskiy bort bo'yi tunkalarigacha qoplab qo'yilgan yumshoq balon, motor, karobka, faqat zadimosta ozgina ovozi bor ekan mana.